Assalomu alaykum, hurmatli bizning prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men sizga chiqishimdan maqsad 2025-yil 10 noyabr kuni oqshom kech soat 5-6larda Samarqand shahri, Payariq tumani, Chelak shahrida, Chelak Center bozorini yonida Norboyev Shahzod, mening ukamni uch kishi zo'ravonlar urib, koma holatiga tashlab ketadi. Ukamning koma holatini eshitgan holda men, Qo'chqarova Nigina, ukamni Samarqand shahridagi Havasi больница siga olib boraman. Havasi больница siga olib borib, ukam koma holatida ekan. Havasi больница sida ukam bosh miyasi, ko'zi, oyoqlari lat yegani uchun ukamni operatsiyaga oladi. Ukamni holati og'ir. Lekin haligacha, hali hanuz ukamni urgan uchta Shahiddinovlar oilasi, zo'ravonlar ochiqlikda yurilibdi. Biz ukamni holatini o'rgangandan keyin, ukamni urilgan, o'lim holatigacha olib kelingan bu jarayonni eshitib, o'rgangan holda biz tergovchiga boramiz. Bizning Chelak, Payariq tumanidagi tergovchi Aslam degan tergovchiga boramiz onam bilan. Aslamga borib onam hurmat yuzasidan: "O'g'lim, meni o'g'limni shunday shunday qiladi. Nima uchun siz ish olib bormayapsiz? 15 kun bo'lib ketdi mening bolamni shu zo'ravonlar urib tashlab ketganiga. Nima uchun zo'ravonlar ko'chada yuribdi, ochiqlikda yuribdi? Qaysi qonun qoida uchun ochiqlikda yuribdi? Nima uchun siz qarab o'tiribsiz?" deb onam tergovchi Aslanovga dardini to'kib sochsa, tergovchi Aslam onamni behurmat qilib: "Bu ishni men ko'raman. Bu ishni oqlovchisi ham men, qoralovchisi ham men. Sizni bolangiz yigitchilikda bo'ladi-da, sizni o'g'lingiz yaxshi bo'lib ketadi. Vahima qilmang", deb qo'llari bilan imo ishora qilgan holda onamni behurmat qilib: "Chiqib keting, meni boshimni og'ritmang, meni boshimni qotirmang. Kimga borsangiz boring. Amerikadan advokat olib kelmaysizmi? Xitoydan advokat olib kelmaysizmi?" deb bizni, men va onamni behurmat qilib chiqarib yuboradi. Bizning murojaatimiz shuki, nima uchun qonun adolat topmayapti? Nima uchun zo'ravonlar ochiqlikda yuryapti? Meni ukam Norboyev Shahzodning ikki nafar farzandi bor. Bittasi 1 yosh, bittasi 2 yosh. Sizdan iltimos qilib so'raymiz, bu adolatni joyiga, qonuniy zo'ravonlar uchun qonuniy jazo ko'rishimizni xohlaymiz. Zo'ravonlarning ismini Shahiddinovlar oilasi bo'lib, Shahriyor, Shahzod, Erkin. Iltimos qilib so'rayman sizdan, yolvorib so'rayman. Bizning boshimiz, dardimizni eshituvchi otamiz siz, siz bizning boshimizsiz. Sizga dardimizni to'kmasa, kim bizlarni eshitadi? Nima uchun qonun doirasida o'tirganlar meni ukamni o'ldirish jarayoniga olib kelib ochiqlikda yuradi? Nima uchun davlat odamlari bizni tinglamayapti? Sabab nima? Kim bularni himoya qilyapti? Nima uchun ochiqlikda yurilyapti? Nima uchun qonuniy jazo ko'rilmayapti? Sababi bormi? Nima uchun tergovchi onam va meni behurmat qiladi?